Sizlarni muborak ro'zai Ramazon oyi bilan tabriklagan holda Ramazon aksiyasini e'lon qilamiz. Bizlarni 3 ta paketimiz mavjud. Bazaviy, универсальный va premium paketlarimiz mavjud. Aksiya doirasida 1200 talik bazaviy paketimiz oldin 20 ming oylik to'lov edi, 15 ming qilib qo'ydik. Ikkinchisi, universal paketimiz oldin 1600 talik kanal 25 ming edi, uni 20 ming qilib qo'ydik. Va oxirgisi, premium paketimiz 3600 ta TV kanal ichiga mavjud. Ular oldin 40 ming edi, 35 ming qilib aksiya qilib qo'ydik. Bularni ko'rish uchun sizni uyingizga smart Android televizor bo'lishi kerak va Wi-Fi internetga ulangan bo'lishi kerak. Mana, ko'rinyaptimi? Mana shunday kategoriyalar bilan keladi. Barcha paketlarimiz, mana, sport kanallari, barcha barchasi, hammasi ishlaydi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana, MMA, Oktagon va hammasi, barchasi bor. Mana, sport sedanta kanallarimiz ham mavjud. Aksiyamiz Ramazon oyining oxirigacha amal qiladi va xizmatlarimiz Buxoro bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab onlayn, Telegram orqali tushuntiramiz. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilamiz. Like, подписка bilan qo'llab-quvvatlaymiz.